Büyük özgarışların zulmatli alğol-dalğol günlerdeki cenglerde büyük askerler toplanadı. Ularning buzilmas qonuni oddiygina edi. Oliy himmat, jasur yurak, ibratli fe'l-atvor va xo'jayinlarga mutlaqo sadoqatli bo'lish. Shu uzoq yillar mobaynida to'kilgan qonlardan saltanat yuzaga keldi. Unda rang-tusi turlicha bo'lgan har xil dindagi odamlar yonma-yon yashay boshlashdi. Sarhadsiz hukmronlik soyasi ostida buyuk jangchilarning an'analari darz ketdi. Ammo hamma uchun ham bunday bo'lmadi. Qurollarni tashlasangiz yo'lingizga ketavering. Ritsirlar. Men imperatorning rasmiy choparaman. Lord Bartok uchun maktub keltirdim. Qasrimizga xush kelibsiz. Maktubni menga bering. Maktub Lordga yozilgan. Lord bilan gaplashadigan har qanday odam oldin men bilan suhbatlashadi. Duch kelgan xizmatkor imperatorimizning maktubini o'qishga munosib deb o'ylaysanmi? Qo'polligingizni boshqa joylarda tabiiy hol deb qabul qilishganim uchun ham bu xatoingizni kechiraman. Askar, oldin ismingni ayt. Ishonchim komilki, imperator o'zining chopari bilan bunaqangi xushmuomla bo'lgan odamning ismini bilishni istaydi. O'zini tanishtirishni sizdan boshlasak tuzukroq bo'lardi. Men 7-chi qo'shin qo'mondoni Raydman. Sizning qahramonliklaringiz haqida ko'p eshitganman. Meni afv etishingizni so'rayman. Bu maktub poytaxtni o'zidan keldimi? Meni ko'z oldimda imperatorning shaxsan o'zi muhrladi. Yaxshi. Meni poytaxtga chaqirishyapti. Vazir Yizamot bilan uchrashib yangi hujjatlar va majburiyatlar bilan tanishishim kerak ekan. Aslida bularni bari o'yin. Yangi hujjatlar deganda uni yaxshi munosabatini yo'qotmaslik uchungina berishim kerak bo'lgan pora nazarda tutilgan. Poytaxtdan qaytib kelganingizdan beri bu vazirning ta'siri juda ham kuchaygan. Uni birinchi maslahatchi bo'lish ehtimoli bor. Men hech qachon surbet poraxo'rlar bilan kelishmaganman va kelishmayman ham. Nima deysan? Haqsiz, milord.
Qachondan beri riyokorlik qiladigan bo'lib qolding? O'zing nima deb o'ylayotganingni ayt. Sizni nohaq poraxo'rliklar shunchalik ranjitadigan bo'lsa, nega saroy qoshida paydo bo'lishingizdan oldin bu fikringizda qat'iy turmagansiz? Bu bilan nima demoqchisan? Menimcha gap oriyatdanmi yoki boshqa narsadan buni oydinlashtirish kerak. Gap oriyatda emas, insoniy qadr-qimmatda. Lavozimdan voz kechasizmi? Yo'q, amagirlikni yo'qotaman. Milor, poytaxtdagi poraxo'rlik yangilik emas. Vazir noinsoflik va talonchilikda soqchilardan sira ham qolishmaydi. Unga o'xshagan odam qonunlardan zarracha cho'chimay, ochiqdan-ochiq pora talab qilyaptimi? Demak, bizni xavfli davrlar kutmoqda. Menda hozirgilarda asar ham qolmagan, o'z g'oyalarga sodiqlik ruhi bosh ko'taryaptimikin? Ehtimol. Sir? Hech qisi yo'q. Tabibni chaqiraymi? O'zim allaqachon chaqirganman. Qachon? Nima, u nima dedi? Aqlli qizim, bugun menga aytdiki. Ularga og'zingdan gullab qo'yma. Meni go'zallarim kelishibdi-da. Mashg'ulotin qalay o'tdi? Musiqa o'qituvchisi Lili uni eng yaxshi shogirdi ekanligini aytdi. Shunday bo'lishi ham kerak-da. Ustozim oshirib yuboradilar. Menimcha ustozing iqtidorini yaxshi payqay oladi. Nahotki uni ta'rifi shubhaga loyiq bo'lsa. Menga kuy chalib berasanmi? Yaxshi. Hamma janglar ham mashqlardagi singari yakka-yakka bo'lavermaydi. Shunaqa paytda mashq qilishimizni bilmagan ekanman. Jangda ogohlantirish bo'lmaydi. Hamma raqiblar ham bizga o'xshab jangchilarni qonunlarga rioya qilaverishmaydi. Shunday ekan doimo hushyor bo'l. Tayyor turinglar. Tezda yo'lga tushamiz. Bizni poytaxtga chaqirtirishyapti. Leytenant, men ham birga boramanmi? Buni qo'mondon hal qiladi. Ser, bunga men tayyorman. Agar qo'mondon har bir askarning o'zi haqidagi fikrini tinglaganda edi, ularni yarmi meni darajamda bo'lgan bo'lardi. Odamlarni yig'inglar, tezda yo'lga tushamiz. Meni qo'rqitib yubording. Anchadan beri shu yerda turibsan. Ertalabdan beri. Hazilni ham boplaysan-da. O'z afzalliklaringdan xotiningga qarshi foydalanishing nohaqlik. Afzalliklar menda emas, senda ko'proq, azizam. Tinchlikmi? Negadir bezovta ko'rinyapsan? Bizni poytaxtga chaqirishyapti. Nega? Yangi vazirdan talab bilan. Uni maqsadi nima ekan? Nima bo'lsa ham bizni oqshomimizni rasvo qilolmaydi. Senga so'z beraman. Xo'p. Men bilan yur. Bu yerda katta bobom yotibdi. U shavqatsiz jangchi bo'lgan. Odamlar uni yoqtirishmagan, ammo aynan ugina yerlarimizni hozirgi chegarasigacha kengaytira olgan. Bu yerda esa otam yotibdi.
Otam büyük urush vaqtida yerlarimizni yolg'iz himoya qilganlar. Bu yerda o'g'lim yotibdi. Endi varisim yo'q. Men bu yerga dafn etiladiganlarning so'ngisiman. Rapparosa 30 yil muqaddam o'z g'oyalarimga sodiqligim tufayli kengashning fikriga zid ravishda seni o'z uyimga chaqirishga qaror qildim. Qalbi bo'm-bo'sh, doim mast yuradigan va yo'lida uchraganlarni mozoridek zulmatga botgan yosh yigitni. Illa o'z g'oyalarimga sodiqligim hozir qarshimda turganini ko'rishga yordam berdi. Hozir sen menga o'zimdan de ko'ra yaxshiroq maslahat berasan. Men bu dunyodan ketganimda hamma narsamni senga qoldiraman. Milord, sen meni ismimni olasan va uni asraysan. Qilich varisga beriladi. Men esa xizmatkoringizman xolos. Sen meni ruhiy varisimsan. Bizning rishtalarimiz yaratilmagan, balki orttirilgan. Yo'q, sir, qilichni ol. Sen qaytasan. Albatta. O'zingizni ehtiyotlang. Omondan tayyormisan? Xaymor. Vazir Geza modga sovg'a olib ketyapmizmi? Ha, bu söz ilacı yok. Gabriel. Komandan, ishonchingiz uchun rahmat. Ota-onangni tanirdim. Tirik bo'lishganda sen bilan faxrlangan bo'lishardi. Yana o'sha ahvolmi? Turgan gap. Erkin. Savol bersam maylimi? Albatta. Qo'mondonni anchadan beri bilasizmi? Sendayligimdan beri. U jangchilar naslidan emasdek, rostmi? U dehqonning o'g'li. Uni yoshligida asrab olishgan. Oilasidagilarni bari bezgakdan qirilib ketishgan. Lord Bartok o'shanda uni asrab olganmi? Yo'q. Keyinroq. Ulg'ayganida olgan. Nega bularni so'rayapsan? U haqida gap so'zlar yuratdi. Aytishlaricha u shafqatsiz qotil bo'lganmish. Vijdonsiz, nomussiz qotil. U ko'p yillar davomida piyonista bo'lgan, ammo bu nuqsonini iroda kuchi bilan yenggan. Bularni bilgandan keyin unga bo'lgan hurmating qaytdimi? Bunaqangi irodani kamsitish emas. Qoyil qolish kerak.
Borib dam ol. Ertaga juda ko'p yurishimiz kerak. Kelibsiz, Lord Bartok. Yaxshi yetib keldingizmi? Rahmat. Uzoq yo'l yurdingiz. Yo'limiz yoqimli bo'ldi. Bizga sovg'a keltiribsizmi? Rasmiy tashriflarda shunday qilinadi. Rodoku. Oliy sifatlisidan. Uni kiyib qasrni tark etishingiz mumkin. Bu sovg'ani xizmatkoringiz tanladimi? Yo'q. Shaxsan o'zim tanladim. Nima ham derdim? Ertaga ertalabdan ish boshlaymiz. Ishimiz juda ham ko'p. Hujjatlarni ko'rib chiqishimizni sabrsizlik bilan kutaman. Ha, shu bilan birga Bartoklar yeri to'qnash kelishi mumkin bo'lgan qiyinchiliklarni ham muhokama qilamiz. Nazarimda rangi yoqmadi, shekilli. Agar meni ko'zlayotganingizni bilganimda yana bitta savol qo'shtirib qo'yardim. Men bunga aslo yo'l qo'ymasdim. Qilayotgan ishingiz ko'ngilxushlikka kirmaydi. U buni o'ziga nisbatan haqorat sifatida qabul qildi. Ertagayoq kerakli choralarni ko'rishga majburman. Men buni taqiqlayman. Meni oldinda vazirni talablarini pora emas, haqqoniy deyishga jur'at etasanmi? Xushomadli so'zlaring unga yon bosayotganingni bildirishini tushunyapsanmi, yo'qmi? Milord, menimcha hozir qat'iy yo'l tutishni vaqti emas. Agar hozir unga bo'sh kelsam, o'z huquqlarimni qachon tiklab olaman? Yerlarini yarmini tortib olishgandami? Yoki o'zimdan balandroq turganlarga pora berish uchun darajasi menikidan pastroq bo'lganlarni siqib, qonunni ichganimdami? Osh qay birini qilganimda? U o'zini kim deb o'ylayapti? Ehtimol, u sizning muddaoingizni tushunmagandir. Buni juda ham yaxshi tushungan. Nima, u meni hisobimdan shuhrat orttirish uchun kelibdimi bo'lmasa? Yoki u o'ta mag'rurligidan itoat etishni xohlamayaptimi? Mana, senga yangi to'shak. Ol. Bizni qayerda kutishyapti? Sizga bir narsani ko'rsatmoqchiman. Ajoyib qilich ekan. Ko'rsam maylimi? Zodagonning qilichi-ku, sizga qanday tushib qoldi? Xo'jayinimning sovg'asi. U men ustozim. Lordning oddiy xizmatkorga bunaqangi xotamtoylik bilan sovg'a berganini eshitmaganman.
Siz yetibsiz shekilli. Mening sevimli xonam. U saxiylik va itoatkorlikning ajoyib timsolidir. Bu fazilatlar poytaxtda ishlash uchun juda ham kerak. Men qabul qilgan barcha zodagonlarga xos bo'lgan fazilatlar bu. Suhbatning mag'zini chaqa boshladingizmi? Ha. Ajoyib. Nahotki bularni hammasini tarqatib yubormoqchi bo'lsangiz. Siz meni sabr kosamni to'ldiryapsiz. Bu o'yinni siz qancha xohlasangiz shuncha o'ynashimiz mumkin. Ammo mendan hech qachon pora ololmaysiz. Ha, bu siz uchun o'yin ekanda. Imperator o'zining buyrug'ini o'yin deb hisoblashganini eshitsa, nima derkin? Nima, arazlagan bolaga o'xshab imperatorni oldiga yugurib borib chaqib bermoqchimisiz? Unda tezroq yuguring, boring. Imperator unga bo'ysunmayotganingizni eshitganida holingiz nima kechishini ko'ramiz. Mening ustimdan soxta hukmronlik qilishga urinishingizga aslo yo'l qo'ymayman. Men emas, siz o'zingizni soxta ishonch bilan o'vdiyapsiz. Men sizga popsa qilmayapman, balki va'da beryapman. Nafaqat mol-mulkingizni tortib olaman, balki Bartoklarning ismi bilan bog'liq hamma narsani kulini ko'kka sovuraman. Bu ishni amalga oshirganda sizni va Bartoklarning urug'aymog'ini yo'q qilib tashlayman. Buni bilib qo'ying. Quyushxondan chiqib ketishni maslahat bermayman. Sizga nima bo'ldi? Sochiga oqoralab, qilichday qomati egilganida huzurimda tiz cho'kkanlarning ko'pini ko'rganman. Haqiqat shundaki, sizni bor yo'q kuchingiz, bu jasoratingiz xolos. Sizdan foyda yo'q. Sizni izingiz qolmaydi. Buyuk Bartoklar sulolasiga gapirishga arzugulik hissa qo'sha olmadingiz. Sizning yagona yutug'ingiz zodagon bo'lib tug'ilganingiz. Ammo siz hatto shuni ham qaytarishni uddalay olmadingiz. Soqchilar! Soqchilar! Imperatorni vaziriga qilish o'qtalyapsizmi? Qaynatangiz yaqinlashyaptilar. Tinchlikmi? Sizga hujum qilishgani haqida xabar keldi. Hozircha bu haqida gapira olmayman. Ammo tez orada imperatorning g'azabini ko'ramiz. Bugun sizlarni buyuk va dono imperatorimiz huzuriga chorlaganlar. Qarshingizda turgan mahbus Lord Bartok. U imperatorning sodiq vaziriga hujum qilib, qonunni buzgan. Hukmdorimiz hukm chiqarishlardan avval mahbus lordlarga murojaat etishga haqlidir. Hozir men haqimda aytilgan gaplar rost. Uzr so'rash, o'zini oqlash bo'lmaydi. Faqat haqiqat maqbul. Ammo ular mening haqiqiy qilmishlarimning ko'lamini qoplashi qiyin. Or-nomus nafaqat unvondan iborat emas.
Shuning uchun ham to'liq iqror bo'lib, haqiqatni so'zlab bermoqchiman. Juda uzoq vaqtga men o'zimning riyokorligimni tan olishdan bosh tortib keldim. O'zimning qo'rqoqligimni bilmaganga oldim. Uni siyosiy kelishuv niqobi ostida qulaygina yashirdim. Nima uchun deng? Bor yo'g'i o'zim istagan mol-mulk va unvonni olish uchun. Nohaqlikka qarshi chiqqanim uchungina qarshingizda qo'llarim kishanlangan holda namoyon bo'ldim. Faqat bir narsadan uyalaman va afsuslanayapman. Bu shaxsan menga taalluqli bo'lgandagina shunday yo'l tutgandim. Biz qo'shinlarni boqamiz. Yo'llar quramiz, millatni boshqaramiz. Shunga qaramay, zaxiralarimiz tugaganida erkinligimiz cheklab qo'yilganda ham miq etmaymiz. Vaqti kelib qonun buzarliklarga barham berilar ham. Ammo biz o'rnimizdan tura olmaydigan vaqt yetib kelmasligi kerak. Gezamot kattalashayotgan o'sma davolash uchun uni kesib olib tashlash kerak. Men nimani nazarda tutayotganimni hammangiz bilasiz. Har biringiz uning ta'magirliklari bilan to'qnash kelgansiz. Ammo men zodagon do'stlarimni ayiblash uchun kelganim yo'q. Men ogohlantirish uchun keldim. Janoblar, iltimos ko'zingizni oching. Axir biz bu odamga o'zimizni kishanlayotgan zanjirlarni yasash uchun yordamlashyapmiz. Mana vijdonimni poklash uchun haqiqiy qilmishimni tan olish vaqti yetdi. Mening aybim imkoniyat bo'lgan vaqtda Gezamotni o'ldira olmaganim. Faqat shu xolos. Mening oilam hukmronlik qilgan asrlar davomida tinchlikdan lazzatlanib yashadik. Biz to'stopalon bo'lgan joylarda tartib o'rnatdik. Jangchilar va qon to'kilishlar bo'lgan joyga tinchlik olib keldik. Mening fuqarolarim farovonlik uchun xizmat qilayotganlariga ishongan holda o'z o'rnini topdilar. Agar o'z nutqingiz bilan zodagonlar orasida g'alayon ko'tarilishini istagan bo'lsangiz, adashasiz. Siz o'z or-nomusingizni himoya qilgan holda hukmni qabul qilishga tayyormisiz? Hukmni qabul qilishga tayyorman, ammo or-nomusimga ziyon yetgani yo'q. Imperatorning so'zlariga qarshi chiqmoqchimisan? Uyingizda yashovchilarning bari yerimizdan haydab chiqariladi. Bartoklar urug'i endi yo'q. O'zingiz haqingizdagi yuqori fikringiz qattiqroq chora ko'rishni talab qiladi. Qilgan jinoyatingiz va poytaxtdan berilgan buyruqqa bo'ysunmaganingiz uchun boshingiz bilan javob berasiz. Bunday qila olmaysiz. Imperatorga shunday muomala qilyapsanmi? Milord, zodagonga nisbatan bunday hukm chiqarish nojoizdir. Bunaqangi takabburlikni kechirib bo'lmaydi. Zot oliylari. Nimani taklif qilasan? Sir, menimcha. Lord Bartok, qo'mondoningiz sizga o'ta sadoqatli. Shuning uchun ham aynan uning qilichidan o'lim topsangiz haqqoniy bo'ladi. Agar buyruqni bajarmasangiz, Lord Bartokning barcha qarindoshlari qatl qilinadi. Azar,
Birinchi maslahatchi imperator o'z so'zini aytdi. Komandan! Uni o'tkazib yuboring. Sen buni qilasan. Yo'q. Allaqachon o'lganman. Bu tomoshada ishtirok etgandan ko'ra o'lganim ma'qulroq. Men buni bilaman. Ammo bu bizga nima ham berardi? Milord. Buni qila olmayman. Bu allaqachon qilingan. Oqibat haqida ham o'yla. Urug'imizning ruhi senda davom etadi. Qo'mondon Raiden. Imperatorning so'zi sizni qaroringizni talab qiladigan iltimos emas. Raiden, esingda bo'lsin. Ornomi senga faqat o'zing zarba berishing mumkin. Qilichingni chiqar, milord. Iltimos, qo'mondon, qilichingizni yalang'ochlang. Siz qonunlarga mutlaq sadoqatlisiz, to'g'rimi? Ha, milord. Sening lording va xo'jayining sifatida o'z burchingni bajarishingni buyuraman. Shu lahzadan boshlab bu yerda sodir bo'lgan ishlardan afsuslanman.
Bu bizni qanchadir muddat fikrimiz uqlardan himoyalab turadi. Qo'mondon Raiden, iloji boricha tezroq yo'q qilish kerak. Bu hukmdorni manfaat uchun yoki sizning foydangiz uchunmi? U qarshingizda qanday turganini ko'rdingiz-ku, quturgan it. Biz jangchilarning o'z xo'jayinlarga bo'lgan sadoqatiga tayanib ularni boshqaramiz. Aynan shu fazilatni namoyon etgani uchungina bir jangchini o'ldirsak, qolgan 2 million jangchilarimiz bunga qanday qarasharkin? Agar u o'ch olishni istab qolsa, unga tegish kerak emas. O'zi shu sizam juda ko'p ranjiganlar bosh ko'tarish uchun bahona izlashyapti. Agar u senga qarshi chiqmoqchi ekanligi haqida dalil keltirsang, o'shanda uni qatl etishga buyruq beraman. Ammo undan oldin emas. Meni tushundingmi? Ha, hukmdorim, men dalil topaman. Bartoklarni yerlarni taqsimlab tarqatib yuborish ishlariga kirishaveraymi? Zodagonlarni hech birini xafa qilmaslik uchun yerlarni teng bo'lish kerak. Albatta. Ammo tafsilotlarni aytib, hukmdorni joniga tegmoqchi emasman. O'sha yerlarga o'zim tashrif buyuraman. Bunga shubham yo'q. Milord, vazirdan ehtiyotkorroq bo'lishingiz kerak. Gezamotni yoqtirmasligingizni bilaman. Ammo uning jizzakiligi va ochko'zligi meni foydamga ishlayapti. Ha, milord. Anna. Dadajon. August, g'alladan yaxshi hosil oldingizmi? Ha, yomonmas. Demak, men sizga ajratib bergan yerlar hosildor ekanda. Shunday. Juda soz. Endi aytingchi, siz Lord Bartokni tanirdingiz-a? Uning xizmatkori haqida nimalar bilasiz? Bartokni unchalik yaxshi bilmasdim. Biz bir nechta bitim tuzganmiz xolos. Raidenga kelsak, uni qorong'u o'tmish haqida boshqalardan eshitganman. Sen u bilan gaplashgansan, nima deya olasan? Itoat etsa, ajablangan bo'lardim. Meni himoya qilish uchun 1000 nafar odam jo'nating. 1000 nafar? Ha, bu jangchilarimni yarmidan ko'plar. Men tufayli ularga ega bo'lgansiz. Yoki qizingizni xotirlikka olganimdan oldingi paytdagidek qashshoqlikda yashamoqchimisiz? Yo'q. Sen haydab chiqarishni kuzatasan. Shundan keyin qancha kerak bo'lsa, shuncha vaqtgacha Raidenning har bir qadamini ko'zdan qochirmaysan. Hujum qilishga tayyor bo'lganida uni qo'lga olamiz.
Sir. Bunday qilishlarga yo'l qo'yamizmi? Jangsiz ketmaymiz. Ha! Biz narsalarimizni yig'ishtirib ketamiz. Saroy qo'riqchilari allaqachon yo'lga chiqishgan. Bizni shundoqqina ko'chaga uloqtirishadimi? Xuddi chiqindilar degan. Qanday yashaymiz? Qo'mondon. Javob qaytarmasligimizni buyurasizmi? Xo'jayinimiz endi yo'q. Men endi sizlarning qo'mondoningiz emasman. Endi siz faqat o'zingizga xizmat qilasiz. Janoblar. Qasamyodingiz bekor qilinadi. Tegma. Bu odamlar uydan mahrum bo'lyapti. Marhamat qilib ularni hurmatini joyiga qo'yinglar. Qayoqqa ketyapsan? Bir yildan so'ng. Borishmi? O'zi nonga ham qornimiz to'ymayapti-ku. Shaharga borsak, yaxshilab ovqatlanib olamiz. Yaxshi, unda men ketdim. Bozor yo'lida
odam gavjum bo'lsa kerak. Tekshirib kelaman. Ko'rdingmi? Dadang menga shaxsiy nishon berdi. Ajoyibligini. Bironta ham shogird bunchalar tez o'rgana olmagandi. Umid qilamanki, tez orada shogirdim so'zini o'g'lim degan so'zga almashtiraman. Qani, belgini qo'y. Chiqadigan vaqtimiz bo'ldi. Temir taxtalarini o'rnatayotganda pastki qismi sizni ish boshlaymiz. Xo'p bo'ladi. Bunaqangi xanjarlarni butun dunyodan ham izlab topolmaysiz. Buni meni hurmatim sifatida qabul qiling. Shunaqangi qo'llab-quvvatlashlar yordamida bizning mamlakatimiz mustahkamlanadi. Soliqlarni kamaytirish haqidagi iltimosingizni ko'rib chiqaman. Tugatdingmi? Ha. Haqiqiy tabibni topgan kunim sendan xalos bo'laman deb umid qilaman. Men kerakli muolajalarni qilyapman. Aftidan nimadir yarani bitkichiga xalaqit beryapti. Shuni ham sababini topib berding-a? Nimadir musha? Yo'qol. Nega xizmatkor qizni jo'natib yubording? Uchrashuvlar paytida gapingizni bo'lishimni taqiqlagansiz. O'sha xizmatkor qiz meni zaharlab qo'ymasliklar uchun har bir narsani tatib ko'rish kerakligini bilarmiding? Yo'qmi? Yoki buni juda yaxshi bilasan-u, o'zingni bilmaganga solasan. Albatta bilmasdim. Faqat xotinim bo'lganing uchungina senga ishonishim kerak, to'g'rimi? Choy sovib qolyapti. Buni qara-ya, choy zaharlanmagan ekan. Darvozalarni qurish qanday ketyapti? Bu temir darvozalar butun boshli qo'shinni ushlab tura oladi. Balki ularni o'rnatgandan keyin qaynatayzi jangchilardan bir qismini jo'natib yuborarmiz. Ularni boqish xarajatlari rejadan oshib ketdi. Bu ish xarajat qilishga arziydi. Qurilishning narxi rejalashtirilgandan 5 barobar oshib ketyapti. Xarajatlarni hisoblab, meni hisoblarimni qanday yuritishingizni tushuntirish uchun qo'mondonim bilan gaplashib olishim kerak. Qanday yangilik bor? O'sha gap. Uni odamlarichi? Tarqalib ketishgan. Dush kelgan ishni qilib yurishibdi. Ular bilan uchrashib turibdimi? Yo'q. Shunday bo'lsa-da poytaxtdan ketmayapti. Uni har bir qadamini kuzatib turibmiz. Tun-u kun. U sirli odam. Ammo meni ahmoq qila olmaydi. Seni ham laqillatmasligi lozim. Uni turtib qo'y. U nimani yashirayotganini aniqla. Salom, kelavering. Qaranglar kim kelyapti.
Leytenant. Marhamat o'tiringlar. Hoy, bizga yana ichkilik keltir. Xo'sh, meni muassasam haqida nima deysizlar? U senga juda mosligi shubhasiz. Juda ham mosda. Xo'sh, o'zingizchi, nima ish qilyapsizlar? Men boy savdogarning balasi kemalarini boshqaryapman. Gabriel men bilan birga ishlayapti. Bu badboy yigit qayerdan kelyapti deydim o'ziga. Shuning uchun ham xotinim rash qilmay qo'ydi. Bironta ham ayol menga yaqinlashmaydi. Dush kelgan joyda rizqimni teryapman. Balki bandargohdan ish surishtirib ko'rsammikin? Yo'q, bunday ish menga to'g'ri kelmaydi. Seni qashshoqliging va uni hididan o'zimni poytaxtdagi eng notavonlarning o'rtasida o'tirgandek his etyapman. Juda topding. Ikki nafar yolg'izlar. Deyarli har kuni shu yerga keladi. Leytenant. Qayoqqa ketyapsan? Qayoqqa kel, men bilan birga ich. Men endi sizni leytenantingiz emasman. Reydin, ko'zingni och. Ma, ich. Iltimos, uyga yur. O'zim. Kel, meni yordamlashay. Menga yordam kerak emas. O'zim turaman. Ishonavering, bu yerda hech kim o'g'lingizga qilichbozlikni mendan yaxshiroq o'rgata olmaydi. Men narxni aytdim, ammo bu yerda sizga ishqibozlarni ko'rmayapman. Xo'sh, rozimisiz? Yoki behuda vaqt o'tkazyapmizmi? O'g'lingizga ko'yingizga omad tilayman. U sizlarga asqatishi aniq. Qarasam, unga azamatni bosh darvozasidan chiqib kelyapti. Qanaqasiga? Uni hech kim vazirni qasrga kiritmaydi. U temirchiga shogird tushibdi. Mutlaqo boshqa odamga aylangan. U haqda maydondagilardan rosa surishtirdim. Balki unga pul kerakdir. Ishonchim komilki, Bartokni odamlardan biri ayyorlik bilan shundoqini burni ostiga joylashib olganligi haqidagi ma'lumot uchun vazir mot yaxshigina to'laydi. Xo'sh, ketdikmi? Ketdik. Kech qolding. Geza motning darvozasidan chiqqaningni Jim ko'ribdi. Bu haqda Gezaga chaqib berib pul undirmoqchi bo'ldi, boshqa ilojim qolmadi. Uni yo'q qildim. Men aybdorman. Sen aybdor emassan. Jim seni hayotingni qandaydir chaqalarga sotmoqchi bo'ldi. Bunday xatoga boshqa yo'l qo'ymasligimiz kerak. Qog'ozni keltirdingmi? Hozir Gezza Motning qasri mamlakatdagi eng kuchli mudofaalangan inshoot. Unga kirish qiyin emas, balki iloji yo'q ish. Yagona kiriladigan joy mana bu yerda. Asosiy darvoza orqali kiriladi. Ko'tarma ko'prik shomda kunduzgi ishchilar chiqishgandan keyin ko'tariladi. Uni tushirish uchun birdaniga ikkala tarafdagi g'ildiraklar aylantiriladi. Ularga yetib borish uchun tashqaridan bu yerda, ichkaridan mana bu yerda. Asosiy darvozalardan keyin askarlarning yotoqxonalari boshlanadi. Bu yerda har tunda 250 nafar askar tunaydi. Ular qurollangan, jangga tayyor turishadi. Uyg'otib yuborsak, ularni yeng olmaymiz. Askarlar yotog'idan keyin labirintli bog' boshlanadi. Ichkariga sezdirmay kirishning yagona yo'li undan yo'l topib o'tishdir.
Vazirlik yotoqxonasi juda balandda joylashgan. Men bog'dan ham ko'z quloq bo'lib turishim kerak. Endi pavilyonga o'tamiz. Bu qasr oldidagi oxirgi pana joy. Agar biz tomonga doldek yog'ilgan o'qlardan omon qolsak, qasrning temir darvozasiga yetib boramiz. Ularni tashqaridan ochishning sira ham iloji yo'q. Sir, men ketishim kerak. Mayli, bora qol. Qayoqqa? Sevgan qizining yoniga. Kimdir ishlab jonini tikyapti, kimlardir taralla bedod qilib ayishini suryaptimi? O'zingni bil. Ehtiyot bo'l. Bular qasrning ichida ishlash uchun hujjatlar. Minorangizni ba'zi joylarini tuzatishim kerak. Mendan oldingi usta sidqidildan ishlamagan ko'rinadi. Bizga to'lashayotgan maoshni hisobga olsang, bunga ajablanmasa ham bo'ladi. Bugun 3 savat sotdim. Nima yoqmadimi? Guruch ish jonga tegdi. Faqat men ishlamaganimda boshqa narsalarni ham yegan bo'lardik. Bu qachon tugaydi axir? Qayg'urish ayb emas, ammo o'zingni yeganing bilan Lord Bartikni qayta tiriltira olmaysan. Menga gapirib vaqtingizni ketkizmang. Bu so'nggi chaqalarimiz. Menga rahim qilsang bo'larmidi? Undan ko'ra savating to'g'ri. Iltimos, Raiden. O'tinaman. Men bunga boshqa chiday olmayman. Qilichin qani? Qani u? Kim? Qilichin. Ha. Mana qilichim.
Men ketaman. Mayli. Bu muassasa yaxshi ayollarning joyi emas. Men seni tashlab ketyapman. Azob cheksam ham qaytarsan deb umid qilgandim. Yana men sevib turmushga chiqqan insonga aylanarsan deb o'ylovdim. Qilichingni sotganing esa hammasi behuda ekanligini isbotladi. Meni fikrimdan qaytara oladigan gaping bo'lsa, hozir aytib qol. Sir, sizni vazir chaqiryaptilar. Uning donoligi va sodiqligi asrlar davomida yodimizda qoladi. Men bilan yuring. Birinchi maslahatchi o'lim oldidan zodagonlarga nisbatan munosabatingizga e'tibor qaratishimni maslahat berdi. U sizning usullaringiz siyosiy va axloqiy me'yorlardan chetga chiqib ketyapti deb hisoblaydi. Ustunlik va xomiylik muvozanatda turishi kerak. Birinchi maslahatchi sifatida zodagonlardan ham, oddiy fuqarolardan ham olinadigan soliqlarni kamaytirasiz. Meni tushungandirsiz. Sizga birinchi maslahatchi bo'lish men uchun sharaf. Maslahatchi lavozimiga ko'tarilishingiz sizdan poraxo'rlikni butunlay to'xtatishni taqozo qiladi. Vazir ekanligingizda oramizda men bu erkinlikni kechira oladigan darajadagi masofa bor edi. Endi esa bunga muhtojligingiz yo'q. Sovg'a olishga ishtiyoqingiz oqlab bo'lmaydigan holatga aylanishi mumkin. Qo'riqchilaringizni o'zi menikidan ko'proq. Bundan uyalish kerak. U o'zini o'zi yo'q qildi. Shuning, siz nisbatan kuchliroq va munosibroq chiqdingiz. Xo'p bo'ladi, hukmdorim. Menga bo'lgan ishonchingiz uchun tashakkur. Imperator ular meni o'rab olishganini tushunmayapti. Milord, ishonchim komilki, Raiden sizga endi xavf solmaydi. Qanaqasiga? U o'zini qilichini sotdi. Nima bo'pti? Agar jangchi qilichini sotsa, bu o'zining kelajagiga bo'lgan har qanday umiddan ayrilganini bildiradi. Odatda shunday bo'ladi. Shu bilan meni tinchlantirmoqchimisan? O'sha bir parcha temir kimga kerak? Jangchilar qonuni haqidagi cho'pchaklarga ishonib, qo'l qovushtirib o'tirishni ko'zlayapsanmi? Ha? Yo'qol. Nima qilish kerakligini o'zim hal qilaman. Beqachaq. O'zingni ko'rsat. O'zingni ko'rsat. Sizni erim chaqiryapti. Bizni yo'llarimizga boshqacha nigoh tashlasang, ular nisbatan qiziqroq ko'rinishi mumkin. Tepalikka ko'tarilgani sari u tobora pastga tushib boraveradi. Xolis odam sifatida fikr yuritib, o'zingni uni o'rniga qo'yib ko'r. Bunaqangi tahqirlashni javobsiz qoldirarmiding? O'ylab-o'ylab shunaqangi fikrga keldimki, bu odam shu darajada qattiq ruhiy zarba olganki, uni qimirlatish uchun nisbatan kuchliroq turtki kerak bo'ladi.
Bartokni oilasini topib kelinglar. Shu iltimosimni bajo keltira olasanmi? Albatta. Bunaqa pul uchun har qanday ishga tayyorman. Qo'mondon. Menda siz uchun kutilmagan sovg'a bor. Yangi jononlar kelgan. Aytgancha, bunisi borasida savdolashmaymiz. U hali yosh. Рейден. Рейден. Мені оліп кеткені келдіңіз ма? Nima bo'ldi? Siz meni olib ketgani keldingizmi? Shunaqami? Aytdim. Iltimos. Iltimos. O'tinaman. Yo'q. Yo'q. Рейден! Рейден! Рейден, Ильтимас! Рейден! Йок! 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 Рейден! Tamam bo'pti. Undan hech narsa qolmabdi. Bunga ishonching komilmi? Balki unga ayollar kerakmasdir. Menga quloq soling. Xo'jayinining qizi uni oldiga olib kelindi. Uning bir tiki ham qimirlamadi. Uni hech narsa qiziqtirmaydi. Na ornomus, na oila, na o'zi. Sizniku aytmay qo'ya qolay. Va nihoyat. Men ozodman. Barakalla. Barakalla.
Qumchalar qayerga ko'milganini belgilab qo'ydim. Yaşa azamat. Biz tayyorlandik. O'zimizni qurbon qildik. Qulay vaqt kelishini kutdik. Mana. O'sha vaqt keldi. August, xush kelibsiz. Menga sovg'a keltirdingizmi? Martabangiz ko'tarilgani munosabati bilan va odamlarimni qaytib berganingiz uchun tashakkur sifatida o'ziga xos sovg'a bergim keldi. Shu paytgacha olgan sovg'alarim ichida bu eng yaxshisi bo'ldi. Jangchilarimni olib, uyimga qaytib ketish oldidan bir muddat qizim bilan suhbatlashsam. Mayli, mayli, xohishingiz. Ornomus shunday narsaki, u qonda bo'ladi. Uni tortib olish, hadya qilish mumkin emas. Mumkin uni yo'qotmaslik. Bizni oxirgi buyuk jang kutmoqda. Bugun dushmanlarimiz 7-chi qo'shinni buzilmas qonunlarga guvoh bo'lishadi. Bizdan tortib olingan narsalarni qaytarib olamiz. Xo'jayinimizning nomini tiklaymiz. Xalqimizning erkini qaytaramiz. Millatimizning ulug'vorligini ko'rsatamiz.
Soqchilar! Soqchilar! Ularni oxirigacha ushlab turinglar. Osha, xonangizdan chiqmang. Nega ham senga ishondim? Ispas ekanligingni bilardim-ku. Xonangizda o'tiring dedim. Ey, yaxshi merganlarni chaqir. Lord Bartok meni eng yaxshi va qadrdon do'stim edi. Uning uchun o'ch olmasdan qo'ymasligini bilaman. Bunga hatto ishonaman. Janob, ishonadigan boshqa odam qolmagandan sizga suyanaman. Men to'g'ri tushuning. Nimaki so'ramang, albatta yordam beraman. Faqat bir shartim bor. Meni qizim o'sha odamdan ozod bo'lishi kerak. Va'da beraman. Nima qilish kerakligini ayting. Pana joy topib yashirning. Shoshmang. Rahmat.
Men burchimni bajardim. Sen zo'r yigitsan. Mart yigitsan. Darvozani yop. Zammot uchun keldik. Men ham o'z xo'jayinimga sodiqman.
O'zingni qahramon deb o'ylayapsanmi? Seni faqat xiyonatkor va ablaq sifatida eslab qolishadi. Qay birimizni eslab qolishlarini vaqt ko'rsatadi. Siz deysa, vaqt nomasi yo'q. Kim o? Biz yopiqmiz. Otangizning pok nomi tiklandi. Bardoqlarning nomi hech qachon unutilmaydi. Rahmat. Birinchi maslahatchiga tajovuz qilish meni hukmronligimga qarshi chiqishni o'zginasi. Buni jazosiz qoldirib bo'lmaydi. Hamma gap qay darajada shafqatsiz jazolash, har qaysi oiladan nechta avlodni yo'qotish kerakligida qolgan. Sizlarni chaqirtirganimning sababi shuki, mening birinchi maslahatchim shafqatsizlarcha o'ldirilgan. Bu borada biror bir fikr bildirasizmi? Milord, ular oddiy xalqning nigohida qahramonlar ekanligini ham unutmasligimiz kerak. Bu xavfli. Qahramon deysizmi? Xalq nazarida bu odamlar millatimizni buyuk qilishda o'rnak bo'luvchi shaxslar hisoblanadi. Bir vaqtlar ular barcha jangchilarga xos bo'lgan oliy himmatlikni timsoli bo'lishgan. Endi ularni zo'rg'i izlab topasiz. Agar adolatsizlik bilan ularni jazolasangiz, bu jangchilarni jafokashlarga aylantirasiz va xalqni o'zingizga qarshi qayraysiz. Biroq ularga buyuk jangchilargagina munosib bo'lgan hurmat ko'rsatilsa, biz bu qahramonlar bilan birlashamiz. Bunday jinoyatni jazosiz qoldira olmayman. Har bir kishi imperatorga qarshi chiqish mumkin emasligini bilish kerak. Hukmdorim. Bir taklif kiritishga izin bering. Sizdan bir iltimosim bor. Agar biz yutib chiqsak, imperator birinchi navbatda odamlarimni hammasini va ularni oila a'zolarini qatl qildirishni buyuradi. Bu borada haqsiz. Ammo har bir ishda u maslahat so'raydi. Birinchi maslahatchi bo'lmagan taqdirda boshqa ayonlar maslahat berish huquqiga ega. Meni maslahat berishimni istayapsizmi? Odamlarimning hammasi o'z vazifasini bajarganlardan so'ng ularni o'lim kutishini bilishadi. Ammo ular 7-chi qo'shinning jangchilari. Hech qachon bo'yin egib shafqat so'rashmaydi. Men esa so'rayapman. Ammo o'zingiz uchun so'ramayapsiz, chog'i.
Bu jangchilarning ko'pchiligini hech kim tanimaydi, ammo bittasi ajralib turadi. Uni hamma taniydi. Qo'mondon. Bu qanaqasi? Qasr boshqaruvini qo'lingga olasan. Yo'q. Qo'mondon. Qo'mondon, siz bunday qila olmaysiz. Biz siz bilanmiz. Men siz bilanman. Lekin hamd qonunlarga mutlaq rioya qilasiz, to'g'rimi? Ha. Qo'mondoningiz sifatida Bartoklarning oilasiga g'amxo'rlik qilishingizni buyuraman. O'ziga xos donoligi va bag'ri kengligi tufayli imperator bu buyuk jangchilarni xalq qahramonlari deb e'lon qiladi. Ular bizlarni buyuk millat sifatida birlashtiradigan qadriyatlarni eslatib turuvchi eng yaxshi ibratdir. Shunday bo'lishiga qaramay, qonunga binoan imperator kengashi a'zosiga qilingan hujum imperatorning o'ziga va buyuk millatimizga qarshi uyushtirilgan hujum deb hisoblanadi. Bu esa og'ir jinoyat hisoblanadi. Kechir. Meni deb tortgan azoblaring uchun kechir. Muhim birlik qilish qiyin bo'lmadi. Ammo seni chinakamiga yo'qotayotganim haqidagi o'ylarga chidab bo'lmayapti.